dünyada kasblar ko'p. Har kasbning o'ziga xos xususiyatlari va jihatlari bor. Biroq shunday alohida mas'uliyatli va sharafli kasb borki, bu vatanni himoya qilish, uni qo'riqlashdir. Sizda orom qayda? Sizda tun qayda? Siz to'yib uxlagan bitta tun qayda? El yurtning oromin asragan zotlar, el mehri asrasin sizni har joyda. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Barcha hamkasblarimizni, ularning oila a'zolarini, faxriy ustozlarimizni 25 oktyabr ichki ishlar organlari xodimlari kuni bayram bilan samimiy muborakbod etamiz. Sizlarga sihat salomatlik, oilaviy baxt tilaymiz. Yangi O'zbekistonimiz tinchligi va osoyishtaligi ta'minlash yo'lida olib borilayotgan ishlaringizga ulkan muvaffaqiyatlar tilaymiz. Kun tun yo'llarda tartib saqlash, xalqimizning ko'zlangan manziliga xavfsiz yetib borishni ta'minlash men va men kabi safdoshlarimning burchidir. Barcha ichki ishlar organlari xodimlarini bayram bilan chin yurakdan tabriklayman. Bugun safimizda vatanimizning osoyishtaligi va tinchlik saqlashga qodir haqiqiy jonkuyar xodimlar xizmat qilmoqdalar. Kasb bayramingiz muborak bo'lsin, aziz safdoshlar. Tinchlik va xotirjamlik Alloh taolo insoniyatga ato etgan buyuk ne'matdir. Xalqimiz ana shu buyuk ne'matni hamisha qadrlagan va qadrlaydi. Mustaqil yurtimizda tinchlik va osudalikni ta'minlashda ichki ishlar xodimlarining xizmatlari beqiyosdir. Bayramingiz muborak bo'lsin. Mustaqil yurtimizning asl posbonlari.